Assalomu alaykum do'stlar. Nega площадка larimizni yana quyib boshladik. Площадка seximiz yana ishga tushdi. Toza qalblarimiz, новый qalblar, turli xil qalblarimiz bor. Hozir qolgan qalblardan bir qator ko'rsatib o'taman. Hada termopanellarimiz ham bor. 3 santisi penoplast bo'ladi. 1 santisi betondan bo'ladi. Okay. Shunday qalblarimiz ham bor. Hozir ulardan ham qalbdan ko'rsatib beraman. Qaytadan ishga tushdi. Telefon nomerlar minakay. Ko'rib turganingizdek. Колодец ham quyib boshladik minakay. Alloh buyursa, колодец ham bizlarda ishlab chiqariladi. Mana qalblarimiz ham keldi. Minakay. Mana bu o'rtasina qo'yiladi. Bunday qalblarimiz ham keldi. Fotosi qaptalda bo'ladi. Mana cho'rak deganimiz, mana montana deganimiz. Okay. Karvishli termopanellarimiz karvishday bo'lib chiqadi termopanel. Короче, turli xil termopanellarimiz keldi. Ulardan ishlab chiqaramiz, Xudo xohlasa. Keyin bir videosini tashlab yuborarman chiqargandan keyin. Pastda telefon nomerlari bor. Shu zvonок qilaverasizlar. Брусчатка kerak bo'lsa, termopanel kerak bo'lsa, Naymanning o'zida o'zlarimiz ishlab chiqaryapmiz bunday.